Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan programma, ya'ni o'yin haqida gaplashamiz. Diqqat bilan kuzatamiz, ortiqcha savollar bo'lmasligi uchun do'stlar. O'yinni ssilkasini zakreplyonniy kommentariya bilan opisaniyada qoldirib ketaman do'stlar. O'yinni nomi Big Big Cash, ya'ni ko'rganlar bo'lishi ham mumkin, agar ko'rmaganlar bo'lsa, kiramiz, foydalanamiz do'stlar, juda ham oson. Kirgan yillarda ozgina kichkinagina registratsiya so'raydi sizlardan, ya'ni Google account orqali kirasizlar. Kirgan yillarda umuman olganda Google account orqali kiringlar deb so'ramaydi, faqat sizlar o'zingizlar nastroykasidan Google accountga ulab qo'yasizlar. Sababi pul yechganda muammo bo'lmaydi. Tushunarli? Bu o'yindan bemalol sizlar pulni Payeer orqali yechishingiz mumkin, mana ko'ryapsizlar. Kimdadir agar PayPal'dan foydalanadigan bo'lsa, PayPal o'zi asosan O'zbekistonda Payeer ishlatiladi, ana Payeerdan yechishingiz mumkin. Minimal kassani ko'ryapmiz, juda ham unaqa ko'p emas. 11 ming coin yig'saylar 1 dollarga to'g'ri kelar ekan. 51 ming coin yig'adigan bo'lsanglar 5 dollar. Agar 151 ming yig'adigan bo'lsanglar 15 dollar bo'ladi. Ko'rayotganingizdek, qancha ko'p coin yig'saylar, shuncha ko'proq pulga to'g'ri keladi. O'zi umuman olganda 11 ming coin 1 dollar bo'lsa, 5 dollar 55 ming coin bo'lish kerak edi. Ko'ryapmiz, coinimiz qancha ko'paygan sayin bizga summa ko'proq to'layapti, ko'ryapsizlar? Shu tariqa, mana bu joyiga hamma o'zini Payeer hisob raqamini kirgizadi, masalan shu tariqa. Hamma faqat o'zinikini kirgizadi. Hop, keyin minimal kassani yiqqandan keyin, albatta minimal kassani yiqqandan keyin bemalol Payeer kashalogingizga yechib olishingiz mumkin. Umuman olganda kirgan yillarda sizlarda ham bitta shunisi ochiq bo'ladi. Bu yerda mana birinchisini bajarganingizdan keyin keyingi zadaniyalar, ya'ni topshiriqlar ochiladi birinchidan do'stlar. Mana juda ham ko'p topshiriqlar umuman olganda. Keyingi topshiriqlarda mana coinlar ham ko'proq bo'ladi. Mana birinchisiga qaraganda, mana birinchisida bizda xo'p 600 ta edi, o'zi men 200 tasini oldim do'stlar. Umuman olganda 400 ta, 200 tasini oldim. Qaranglar, o'yinga kiradigan bo'lsak, bizdan so'raydi, bu o'yinda ustanovka qilasizlar. Ochib, birinchi sharti 4 minut bu o'yinni o'ynashim kerak edi. Men 4 minut ochib, ustanovka qilib 4 minut o'ynadim va menga 200 ta coin berdi. Ikkinchi sharti mana 6-chi levelga borishim kerak ekan, yana 200 ta olish uchun. Umuman olganda ko'p vaqtingizni olmaydi. Xo'p, keyingi o'yinlari mana birinchisini bajarganingizdan keyin bir nechtasi keyingilari ochiladi. Ko'ryapsizlar, mana 800 ta, 750 ta, 700 ta, 490, 490 kabi, mana bu yog'ida sal kamroq ekan, 500 mana, 490, 350. Yana birinchisiga qaytib keldik. Xullas 11 ming qilganingizda 1 dollar Payeer kashalogingizga tashlashimiz mumkin ekan. Qaranglar, kirganingizda agar sizlar referralni kod, ya'ni promo kodni, mana bu promo kodni yozadigan bo'lsanglar, mana 831258 2z. Shu promo kodni yozadigan bo'lsanglar, sizlarga shunchaki kirganingizlarga 200 ta coin beriladi do'stlar. Mana promo kod bilan kirganlarga mana 200 ta coin beriladi deyilgan. Va bundan tashqari kirganingizlarda sizlarga mana 30 ta bonus beradi. Har kuni bir marta, ya'ni 30 tadan o'zi bonus beriladi. Shu tariqa mana coinlarni yig'amiz do'stlar. Keyin mana joyida, qara, bu bo'limida, shu joyida o'zingizlarni silkalarni olishingiz mumkin. Share link bo'limi orqali o'zingizlarning silkalarni olib, agar do'stingizlarga tarqatadigan bo'lsanglar, sizlarga mana 10% do'stingizlarni chaqirganingiz uchun sizlarga foydasi bor. Buni ham eslab qolamiz, foydalanamiz do'stlar. Umuman olganda hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi sizlarda, faqat kiramiz, o'yin o'ynaymiz, bizga o'yin o'ynaganimizga pul to'laydi. Umuman olganda coin to'laydi, u coinni esa biz keyin real summaga almashtirishimiz mumkin. Xo'p, minimal kassani ko'rsatib o'tdim do'stlar. Mana Payeerga kiradigan bo'lsak, mana 11 ming ko'ryapmiz. Payeer kashalogini mana bu joyga kirgizgandan keyin, albatta mana u uchalasidan bittasini tanlaymiz. Agar 11 ming yiqqan bo'lsanglar, mana 11 mingni bosib, keyin redeem now bo'limiga bossanglar bo'ladi, redeem now tugmasini. Keyin Payeer kashalogiga borib tushadi. Bundan tashqari yana shuni ham eslatib o'taman, mana o'yinni, mana zadaniyani sizlar tortganingizdan keyin mana vaqtni belgisi bo'limi bor-ku, o'sha joyida sizlarni tortgan o'yiningizlar, oxiriga yetmay qolgan o'yiningizlar bo'lsa, shu joyida turadi. Mana masalan, men birinchi shartini bajardim, ikkinchi shartini bajarganim yo'q. Shuning uchun bu o'yin
Hozir turibdi menda. Xo'p, kiramiz, foydalanamiz do'stlar. Umuman olganda menimcha unaqa ko'p vaqtingiz ketmaydi. Xo'p, bir kunda sizlar 11 ming yig'ib 1 dollar olsanglar ham masalan, o'zi bir kun vaqt ketmaydi unga umuman olganda. Hozir bitta zadaniya bajarsanglar 700 ta, 800 ta, 500 tagacha coin beryapti. Uning uchun 11 ming yig'ish uchun xo'p, ikkita bu yoqdan 20 ta, 22 ta zadaniya bajarsanglar sizlarga 1 dollar berar ekan umuman olganda. Shu tariqa 51 ming qilsanglar keyinchalik sekin-sekin ko'payadi. Kim bo'sh vaqt bo'lsa kiramiz, foydalanamiz do'stlar. Umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. Qanaqa bir verifikatsiya degan narsalari ham yo'q. Shunday payer kashalogilarga tashlab olishingiz mumkin. Faqat ozgina sabr qilib o'ynash kerak, zadaniyalarni bajarish kerak, pulni olish kerak. Xo'p do'stlar, bundan tashqari yana shuni eslatib o'tmoqchiman. Men Binance birja haqida bundan oldingi videolarimda aytib o'tgandim, ya'ni kirganingizlarga 9 dollar bonus beradi deb. Bu bonus vaqti, ya'ni aksiyaning vaqti tugadi. Endi kirganingizlarga sizlarga bonus berilmaydi. Endi o'zingizlar depozit kirgizib, ya'ni pul kirgizib o'ynashingiz mumkin. Endi bo'ldi, aksiyaning vaqti tugadi do'stlar, hech qanaqa bonus berilmaydi. O'sha video chiqqan paytida bor yo'g'i 2 kungina bonus berildi. Undan keyin bonus to'xtatildi. Shuni ham eslatib o'taman. Barchaga omad.